masjidga borishdan oldin ziynatlanishlik. Masjid kimni uyi dedik? Allohning uyi dedik. Masjidda kim bilan aloqa qilishga boramiz? Alloh azza va jalla bilan aloqa qilishga kelamiz. Namozda turar ekanmiz, biz Allohning huzurida turgandek bo'lamiz. Alloh bilan aloqaga bog'langan bo'lamiz. Bir oddiy to'yga yo birovnikiga mehmonga boramiz desa, qanday yasanib olamiz, ha? Eng yaxshi kiyimimizni kiyib olamiz, eng qimmat atirlarimizni sepib olamiz. Agar sal obro'liroq kishi bo'lsa-ku, butun yasanib olamiz endi. Sochlarimizgacha tarab olamiz. Siz masjidga kimning huzuriga kelyapsiz? Hamma xaloyiqlarni yaratgan, hamma maxluqotlarni yaratgan buyuk Robbul alaminning huzuriga kelyapsiz. Ana shunday his qilishimiz kerak. Alloh taolo hatto Qur'oni Karimda aytadiki, Astag'iz billah, ya bani adama xuzu zinatakum inda kulli masjidin dedi Alloh taolo. Ey odam bolasi dedi. Har bir masjid oldidan, ya'ni har bir masjidga namozga borishlik oldidan zinatingizni avoling dedi Alloh taolo. Ya'ni o'sha chiroyli, toza, pokiza libosingizni kiyib oling deb Alloh taolo aytayapti. Demak, masjidga boradigan kishi eng toza, eng chiroyli, eng xushbo'y liboslarda, atirlarda qo'llangan holatda, toza, pokiza holatda kelishligi lozim ekan. Balki birovlarga ozor beradigan, aziyat beradigan yomon hidlardan poklanib kelish kerak. Chunki Jobir radhiyallohu anhu rivoyat qilingan hadisda payg'ambar alayhisalom aytadilarki, man akalal basala va thuma val kurratha fala yaqrabanna masjidana. Kim dedilar payg'ambar alayhisalom? Piyoz yoyinki sarimsoq yoyinki ko'k piyoz kabi o'simliklardan iste'mol qilgan bo'lsa, masjidimizga yaqinlashmasin dedilar. Fa innal malaikata tata'azza mimma yata'azza minhu banu adam. Chunki dedilar payg'ambar alayhisalom, malaikalar, farishtalar odamlar aziyat chekadigan narsadan aziyat chekadi dedilar. Bir inson sarimsoq piyoz yegan bo'lsin, oldingizda tursa o'tira olmaysiz, ha? Ozorlanasiz, aziyat chekasiz shundan. Malaikalar ham xuddi shunday ekanda. Alloh uchun jamlangan qavmni oldiga malaikalar keladi dedigan xufton namozdagi suhbatlarimizda. Allohning farishtalari yog'ilib turadi. Mana shunday majlislarga. Demak, ana shu malaikalar aziyat chekib, ozor chekib qochib ketar ekan. Agar bizda mana shunday hid kelib turadigan bo'lsa, shu uchun demak payg'ambar alayhisalom bu narsalarni iste'mol qilgan kishilarni masjidlardan uzoqroq bo'lishga chaqirdilar.